Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Xorazm Avtobozor kanali. Bugungi sanamiz 5 oktyabr 2025 yil, haftaning yakshanba kuni. Bugun Xorazm mashina bozoridan sotilgan, qaytgan mashinalar narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Siz uchun har hafta aniq narx navolarni gözlashda davom etamiz. Sizlarga boshqa rusumdagi mashinalar narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kanalga o'tsangizlar, barcha rusumdagi mashinalarning narxlarini bilib olishingiz mumkin. Qani bo'lmasam, videoroliklarni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan, og'a? 40 million 2010 yil. 2010 yil, 40 million. Kraskanchik. 20% bor. Satildimi yo endi sotiladimi? Nasib etsin, og'a. 40 million so'm, 2010 yil. Cobalt. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan, og'a? 165'e verdik, 2025 metan Bostoğan tayyor emmemiz. 100% tayyor. Naqd pulga ketdimi? Nasib etsin, og'a, yaxshi kunlar haydash. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan, og'a? Yok. Qaytdi. Sotildimi ekan, og'a? Yok. Qaytdimi? Necha so'm aytdingiz? 55. Nechanchi yil? 15. Yil. Probek necha turibdi? 159. 195. 195. Kraskanchika. Родной hamma yer. Bozor necha so'mga so'radi yuqori chiqqan? 55. 55, ha? Ha. Telefon nomeringiz? 88 364 98 60. Kraska toza qil. Hava. Zangga ishlangan. Sat qaytdimi? Yaxshi. Sotildimi ekan, og'a? Yok, qaytdi. Qaytdimi? Necha so'm aytdingiz? 52, 52. Nechanchi yil? 12. 104 ming yurtibmi? Ha. Kraskanchika. Şey, ne, bu akın yanında bazı. Lyuks konditsioner, bez konditsioner. Yok. Lüks konditsioner, he? Telefon nomeringiz? 99, Ha. 684, 15, 52. 15 52. Egadan. Voy, toza 4 dona yumshoq qurollar ham qo'yilgan. Sotildimi ekan, og'a? Qaytdimi? Tamam. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan, og'a? Qaytdimi? Necha so'm aytdingiz? 115. Nechanchi yil? 2019 mexanika. 2019 mexanika, 130 ming yurtibmi? Ava. Panoramik ruxsatlar bormi? Ruxsat bor. Kraskanchik. Kraska, kapot, kredla bor. Ichini aytmayapmi? Yo'q, far usti almashgan. Rollar qo'yilgan. Telefon nomeringiz? 99 Ava. 143 Ha. 30 33. Bozor necha so'mga so'radi yuqori chiqqani? 105 ga so'radi. 105 ha. Ha. Shuni o'tgan bilan kelsa oladi. 115 105 dan. 115 da sal tushib beramiz keyin. 115 dan sal tushib beradi. Telefon nomeringiz? 99 143 30 33. 30 33. Yaxshi. Mashina. Stoplar qo'yilgan. Qaytdi. Cobalt. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan, og'a? Qaytdimi? Nechanchi yil? 2021. 2021. Necha yil turibdi? 41 ming yurib turibdi. Kraskanchik. Burası родной emme. 100% toza, metan gazlari bor. Mashina avtomat korobka. Telefon nomeringiz? 90'lık. Ava. 574, Ava. 72, 82. Bozor yuqori chiqqan baho necha bo'ldi? 140'a so'radilar. 140 ga berilmadi. Shuni o'tgan bilan kelsa bo'ladi. Kraska toza axir. Telefon nomeringiz? 90 574, Ava. 72, 82. 72 82. Rizqalloh, bemalol aloqa chiqarasizlar. Avtomat korobka. Sotildimi ekan, og'a? Qaytdimi? Malibu 1. Malibu qiziqadigan obunachilarimiz uchun. Sotildimi ekan, og'a? Necha so'm bo'ldi? 138 naqd pul. Nechanchi yil? 2013 2013. Probek necha turibdi? 115. 115 ming. Mexanika korobkang. Naqd pul oldingizmi? Bu Malibu 1. Ha, nasib etsin. Mashina. Xo'sh. Sotildimi ekan, og'a? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Necha so'm aytdingiz? 125. Nechanchi yil? Mexanika korobka, 56 ming yurtibman. Kraskanchi? Kraska 100% toza. Telefon nomeringiz? 99lik 112 74 03. Bozor necha so'mga so'radi yuqori chiqqan baho? 118. Shuni o'tgan bilan kelsa bo'ladi. Variantlar bormi? Naqd pul. Qiziqqanlar bemalol aloqa chiqarasizlar. Sotildimi ekan, og'a? Necha so'm bo'ldi? 131. 131. Ravonmi? Nechanchi yil edi? 20. 20. 15 yürüyor. 15 ming yurtibdi. Naqd pulga ketdimi? Nasib etsin, ha, yaxshi kunlar haydash. Ravon. Gentra qaytdi. Gentra. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan a? Havo sotildi. Necha so'm bo'ldi? 126. 126. Nechanchi yil edi? 20 48 ming yuryapti. 48 ming. Kraska toza axir. Naqd pulga ketdimi? Nasib etsin ha, yaxshi kunlar. Cobalt satıldımı aka? Sattınız mı ağa? Assalomu alaykum. Nechaga ketdi? 110. Nechanchi yil? 19. Yurgani? Yurgani 194 ming. 194 ming. Kraska bormidi? Yo'q. Rodnoy. Toza, Naqd pula berdingizmi? Tamam. Salomat bo'ling. Nasib etsin ha, xayrdan ko'rsinlar. 2019 yil. Cobalt sotildimi aka? Sotildimi aka ağa? Yo'q. Qaytdi. Voleybol sotildimi aka? Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 21 Premier. Premier. 93 ming yurganmi? Necha so'm aytdi zamon? 320 aytdik da. Aytilish. Kraska toza. Kraska toza, родная. Benzin, metan. Metan ham bor. Bozor necha so'radi? Bozor 305. 305. Shunda o'tsa kelishasizlar. Telefon nomeri necha? 99 122 71 51. Kraska hamma narsasini tekshirib ko'rib olaveradilar, Birob aka. Yaxshi savdolaninglar. Sotildimi aka og'a? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 2009. Yurgani 139 ming. Necha so'm aytdi zamon? 50. Kraskani ellanda bor. Kraskasi родной, пятно si bor. Telefon nomeri necha? Telefon nomeri 88lik 019 96 96. Bir dona пятно bor, motor ochilmagan. Родной. Bu lyuks konditsionermi? Yo'q, простой. Простой, yang. 50 dan kelishib berasiz. Bozor necha so'radi? Bozor so'ramadi. So'ramadi. Yaxshi ag'a savdosi bersin. Qiziqqanlar telefon orasizlar. Bir dona пятно si bor dedi. 139 ming yurgan, 50 million aytilib turibdi. Spark sotilmagan. Sotildimi? Assalomu alaykum. Sotildimi? O, nasib etsin. Ozonda ko'rishadi ekan siz bilan. Avtomatidan bosib beribsiz-ku, ha? Necha so'm bo'ldi bu? 92 bo'ladimi? 92 ajoyib. Nechanchi yil? 18 yurgani 106. 106 ming. Kraska Kraska родной. Rodnoy. Nasib etsin, tashkili bosaverasiz sen. Girib o'tamiz, tamom. Bo'ldi. Yaxshi xayrini ko'ring ag'a, nasib etsin. 18-yil avtomat korobka. Zo'r. Sotildimi ekan boshliq? Sotildimi? Sotildi. Necha berdingiz? 30. Nechanchi yil? 6. 2006 yil. 30 millionga ketdi. Rodnoy vajdi bu. Sotildimi ekan ag'a? Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 21. Necha so'm aytdingiz buni? 200 so'm aytdik. Yurgani? 98 ming. Metan. Bozor necha so'rab turibdi? Yo'q, bozor hali bundan yo'q. Toza kraska. Telefon nomeri ayting. 99 452 20 60. Пробег краска родной. Hava. Yaxshi. Gentra. Sotildimi, qaytdimi? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Nechanchi yil edi bu? 23 yil. Yurgani 28 ming. Kraska toza. Metan ham bor edi o'xshaydi. Поколение metani bor. Necha so'm aytdingiz buni? 152 ming aytdi. Aytilishi. Bermayaningiz necha bo'ldi? Eng yuqori so'ralgan. Bermayanim 47 oldi. 47. Bir so'm yarim so'm ustida kelishasiz. 150 bo'lsa beraman. Bitishimi? Tamam. Telefon nomeri necha? 99 Aha. 076 17 08. Bo'sh balon ham qo'yilganmi? Bo'sh balon, Bo'sh balon, monitor, monitor. hamma. Metan haydashga tayyor. Rost oladi klub bo'lgan. Chexol ham qo'shib berasiz. Chexol ham bor paket. O'zimda? O'zim kiygizmadim lekin. Bo'ldi. Yaxshi ag'a, savdomiz bersin. 28 ming пробег, 23. Mexanika. Sotildimi ekan? Aytib keting. Assalomu alaykum. 150 million. Ha, 150 million. Nechanchi yil? 23 mi? 23 8 ming yutdi. Metan ham bormi? Naqd pula. Nasib etsin. 150 million. Bu mexanika axir, ang? Mexanika. Bo'ldi, avtomat diskka qo'yilgan. Nasib etsin. 8 ming пробег, 150 million, 2023 yil. Damas. Sotildimi ekan Damas? Assalomu alaykum. Nechaga ketdi? 91. 91 nechanchi yil bu? 23 mi? 25. 25 yurgani? 9,5. Metan ham bormi? Naqd pula. Nasib etsin. 91 million 2023 25 yil. Metan gazlar ham bor. Olur. Sotildimi aka og'a? Assalomu alaykum. Qaytdimi? Nechanchi yil bu? 25. Yurgani? 22. 22 ming. Necha so'm aytdingiz? 72 million kelishiladi. 172 mi? 25. No metani bormi? Metan. Navlar qo'yilgan. Ha, bozor necha so'rab turibdi? Eng yuqori so'ralgan. To'g'ri, 160 dan o'tdilar. 160. Telefon nomerchi? 357. Nechalik? 357. Aha. 50 02. Nechalik bu? 97. 97. Yaxshi ag'a, savdomiz bersin. Midnight. Faqat yana metal, chexol, hamma narsa qo'yibdi ekanlar. 2025 172 million aytib turibdi. Damozlar seriyasi sotildimi ekan bu? Satildimi ag'a? Ava. Nechaga ketdi? 87 oldu ağa. Nechanchi yil? 23. Yurgani? 55 ming. Mavor o'tan bor o'xshaydi bu. Hava sideneler adına mı rüzgar tuttu ağa? Nasib etsin. Naqd pula berdingizmi? Ava naq. Naqd pula. Diskalar qo'yilgan, metan gazlar. Satildimi ag'a? Assalomu alaykum. 36 million 11, 2011. yurgani? 114. Naqd pulami? Naqdida. Nasib etsin, xayrli ko'nglar. 36 milliona. Satildimi aka? Aytminglar. Satildimi aka? Satildimi ag'a? Qaytdi. Nexia satildimi aka? Satildimi aka? Assalomu alaykum. Satildimi? Yo'q. Qaytdimi? Satildimi aka? Nechaga ketdi? 29. 29 million. Nechanchi yil bu? 2001. Rossiya? Boshqami? Şahsning. Частный ha. Naqd pula berdingizmi? Ava. Nasib etsin. 29 million. 29 millionga ketibdi. Zanglarimizni o'ttirib ishlash kerak. Cobalt. Satildimi aka? Assalomu alaykum. Yo'q, qaytdim. Qaytdimi? Nechanchilar bu? 2014. Yurgani? 147 ming. Nechadan gaz deb berasiz buni? 90 mi, 85 mi chiqadi bu? Mana 90 deb turibmiz, so'rayveradi. Aytilishi. Bozor kelishiladi. Bozor 70 ga so'radi. 70. Telefon nomerichi? 91dan Aha. 424 0488. 0488. Kraska nelerinde boradi? Kraska endi yana krellari almashgan. Bo'ldi. Motor avtoriya bir rang. Generalniy beriladimi? Beriladi. 90 milliondan kelishiladi. Satildimi ekan Damas? Assalomu alaykum. Nechaga ketdi? 64. Nechanchi yil? 20? 2020 yil. 64 million o'shalarga o'xshaydi. Probegini so'ramay qoldik. Damas satildimi? Aytib ketay. Yes. Satildimi ekan mashin? Nechaga ketdi? 96,5. Nechanchi yil? 2019. Yurgan 65 ming. Kraska tozami? Родной 100. Naqd pula, metan ham bor. Nasib etsin, xayrli ko'rsinlar. 96,5 million. Satildimi, qaytdimi? Nechanchi yil? 25 mi? 24. Necha yurgan? 16 ming. Necha so'm aytdingiz? Aytilish bahasi 95 gelişip koyamız. Bozor necha so'radi eng yuqori chiqqan? Bozor 90 so'radi. Benzin, metan, Metan chumkanmiz bor. Telefon nomeri ayting. 91 989 74 74. 74 74. Savdolarimiz bersin. Bo'sh balon 13lik mi diska? 13lik diska balon qo'yilgan. Satildimi? Nechaga ketdi? 75. Nechanchi yil? 22. Yurgani? 30 ming. 30 ming. Naqd pulga ketdimi? 75 million 22. Nasib etsin, xayrli ko'ringlar. 75 million 2022 yil. Spark. Satildimi ekan Spark? Assalomu alaykum. Nasib etsin. Necha so'm bo'ldi bahasi? 53 million. Yurgani 11 yil 250 ni yurdi. Prostoy. Naqd pul oldingizmi? Naqd pul. Nasib etsin. Xayrli ko'ringlar. Kraskada endi boradi. Krelda pitmo bor. Krelda Petno. Yaxshi, xayrli ko'ring, ha. 11 yil.